Rossiya va Ozarbayjon prezidentlari Vladimir Putin va Ilhom Aliyev hamda Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Tog'li Qorabog'dagi harbiy harakatlarni to'xtatish to'g'risida qo'shma bayonot imzolashdi. Kremlning veb-saytida chop etilgan xabar matniga ko'ra, hududga Rossiyaning tinchlikni saqlovchi kuchlari olib kelinmoqda va Armaniston 20-noyabrga qadar Agdam, Kelbajar va Lachin viloyatlarini Ozarbayjonga qaytarishga majbur. Tog'li Qorabog' va Armaniston o'rtasidagi aloqani ushlab turish uchun kengligi 5 kilometrga teng Lachin dahlizi Armaniston nazoratida qoladi. Lekin ayni damda Armaniston Shusha shahriga tegmaslik majburiyatini oldi. Shartnoma imzolanishi haqida ma'lum bo'lganidan ko'p o'tmay Yerevan markazida ommaviy norozilik aksiyasi boshlandi. Uning ishtirokchilari kelishuv shartlaridan norozi. Hukumat binosi oldidagi maydonga bir necha ming kishi to'plandi va to'siqlarni yorib o'tib binoga bostirib kirdi. Bir necha o'nlab odamlar bino ichidagi eshik va derazalarni sindirib, Pashinyanning shaxsiy kabinetidagi ismini yirtib tashlashdi. Voqea joyida bo'lgan BBC muxbirining so'zlariga ko'ra, yig'ilganlar hukumatni almashtirishni talab qilishmoqda. Bu odamlar qo'yilgan shartlarni va Nikol Pashinyanning kelishuvini xiyonat, hatto Armanistonning taslim bo'lishi deb bilishadi. Ular oxirigacha kurashishlari kerakligiga aminlar va ular g'alabaga ishonadilar deb xabar beradi muxbirimiz. Rossiya vositachiligida erishilgan kelishuvga binoan Tog'li Qorabog'ga 1960 nafar qurollangan Rossiya askarlari, 90 zirhli transportyor, 380 ta avtomobil va maxsus texnikalarni joylashtirish rejalashtirilgan. Tinchlikni saqlovchi askarlarning u yerda qolish muddati 5 yil bo'lib, bu uzaytirilishi mumkin. Seshanba kuni Rossiya harbiy xizmatchilari bo'lgan 10 ta samolyot mojaro yuz bergan joyga jo'natildi. Shuningdek, kelishuvga binoan qochqinlar Tog'li Qorabog' va unga qo'shni hududlarga qaytariladi va bu BMT nazorati ostida sodir bo'ladi. Bayonot matni shaxsan men uchun va xalqimiz uchun juda og'riqli. Men bu qarorni harbiy holatni chuqur tahlil qilish va vaziyatni eng yaxshi bilgan odamlarning fikrini o'rganish natijasida qabul qildim, dedi Pashinyan. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev ham xalqqa murojaat qildi. Uning so'zlariga ko'ra, kelishuv Ozarbayjon va Armaniston xalqlari manfaatlariga javob beradi. Aliyev kelishuv shartlarini sanab o'tdi va uni Qorabog' urushidagi g'alaba deb e'lon qildi. Unga ko'ra, faol harbiy bosqich tugadi, endi siyosiy bosqich boshlanmoqda. Biz mojaroga harbiy yechim borligini isbotladik, deb qo'shimcha qildi Ozarbayjon prezidenti. Ammo Aliyevning so'zlariga ko'ra, Tog'li Qorabog'ga nafaqat Rossiya, balki Turkiyaning ham tinchlikni saqlovchi harbiy kuchlari joylashadi. Ozarbayjon tan olinmagan Tog'li Qorabog' poytaxti Stepanakertdan yuqorida joylashgan strategik ahamiyatga ega Shusha shahrini o'z qo'liga olishga muvaffaq bo'lgandan keyin Tog'li Qorabog'dagi vaziyat tez o'zgarishni boshladi. Aliyev u yakshanba kuni qo'lga olingani haqida e'lon qildi. Armaniston dastlab shahar ustidan nazoratni qo'ldan boy berganini rad etdi, ammo keyinchalik buni tan oldi.